Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Tushlar tabiri kanali. Bugun sizlar bilan tabir qiladigan tushimiz qo'y haqida bo'ladi. Tushda qo'yni ko'rishlik nimalarga ishora bo'ladi? Tushda qo'y ko'rsa, agar u semiz bo'lsa, obro'li boy va martabali ayollarga ishora bo'ladi. Kim qo'y go'shtini yegan bo'lsa, ayol kishidan qandaydir manfaat yoki meros oladi. Qo'yning yungi va suti molga dalolat qiladi. Kim o'zining uyiga qo'y kirganini ko'rsa, o'sha yili mulkul hosilga ega bo'ladi. Homilador qo'y umid qilinayotgan serhosillik va mol davlatga ishora bo'ladi. Kimning agar qo'yi qo'chqorga aylanganini ko'rsa, tushkuruvchining ayoli homilador bo'lishiga ishora bo'ladi. Hammaga rahmat, video qimmatga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Fikrlaringiz bo'lsa izohlarda qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.